Yetimni taqdirini kim o'ylaydi? Faqat qalbida muhabbati bor odam. Payg'ambarni tanigan odam. Endi yetimlik Rasulullohning boshidan o'tganda. Qarang, yetimlik, yetimni qalbi yumshoq bo'ladi. Chunki otani, onani mehriga to'ymaydi-da. Yetimni qalbini hech narsa xursand qila olmaydi. Hamma narsani mahliyo qiling. Baribir qalbi to'lmaydi. Shuning uchun qalbi ularni nozik bo'ladi. Bu jamiyatdagi eng nozik qalb egalari bu yetimlar. Yetim yig'lasa, butun osmon farishtasi yer yuziga tushadi. Odam hech qachon hamma Payg'ambar narsaga alayhissalom erishavermaydi. Bir kam dunyo yetimga hammaga kafil bo'lgan kimgadir men bilan birga bo'ladi. Yer, kimgadir osmon. Demak, Odamlar doimo harakatda yetimparvarlik, bo'ladi. yetimga O'zim yaxshilik ham tinim qilish, bilmayman. yetimni boshini silash bu payg'ambarga qo'shni bo'lish. Muso payg'ambarga qo'shni bo'lganni fazilat nima bo'ldi? Tarozida halol bo'lgan bo'ldi. Muhammad alayhissalomga jannatda qo'shni bo'lishni eng go'zal fazilati yetimparvarlik. Alloh Muhammad alayhissalom